Nema da ketemiz. Kabrioletni xayolingga ham keltirma. so'm ekan, zamon uchun 12 oyga 538 ming so'mni albatta 500 ming so'm qilib beramiz. Ketgan narxida. Obunachilar foydalanamiz, menimcha rahbar aytilganday arzon. Muddatli to'lovda ham shartlari unchalik murakkab emas. Shunday. Olib ketsangiz bo'lar ekan, yo'qim boshqa xilda yo'q ekan. Menga shu tomoni yoqdi meniki. Assalomu alaykum, Humoyunus kanalining qadrdon kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan Beko magazinidan maishiy texnikalarni eng arzon joyidan topdim. Muddatli to'lovga umuman 1 so'm pulsiz, boshlang'ich to'lov umuman qilmaysizlar. O'zbekiston bo'yicha 12 viloyatga bemalol dastlabki xizmatlarni ham tekin qilib berish haqida olasan. Aynan Humoyunus kanalidan chiqquvchi insonlar uchun 10% dan 20%gacha mana boringki, bonuslarni ham qilib beradigan joy topdik. Agarda qiziqtiradigan bo'lsa, mana bunaqa elektroskuterlarni va qolaversa boshqa maishiy texnikalarni ham sizlarga to'liq havzoni qilamiz. Videodan o'tkizmay tomosha qilasizlar, like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna qo'yasizlar. Birinchi o'rinda Beko magazinining aynan do'konining manzilini tushuntirib o'tadigan bo'lsam, Samarqand viloyati Paxtachi tumani Ziyoviddin shahar markazini qoq joyida, ya'ni ko'p qavatli uylar, bu tomonimiz avtoshoh bekat. Narigi tarafdan kelsangizlar esa Ziyoviddin Xo'ja jome masjidi bor. O'sha yerdan to'liq kelasizlar. Sentralni ko'chaning ikkinchisi hisoblanadi. Aynan lokatsiya ham qo'yib o'taman. Paxtachi tuman hokimligining narigi tarafi ikkinchi ko'chasi hisoblanadi. Aynan Ziyoviddin shahar markaziga kelib, o'sha joyda ham ketib o'tursizlar ham bemalol bo'laveradi. Kadrlarda ham shunaqa vaziyat bo'ladi. Aziz obunachilar, bizga hozir yordam beradi. Do'konimizdan aynan menejerlarimiz sizlarga hozir aynan qanaqa mahsulotlarga, ya'ni 10% dan 20%gacha skidka deb aytib o'tdim. O'sha mahsulotlarni hozir to'liq obzorni qilamiz. Menga ma'qul kelgan tariflari juda ham o'zgacha, videoni oxirigacha ko'rsa, aniq sizlarga ham ma'qul keladi. Qani kelik. Assalomu alaykum, hormangizlar. Mikrofonni taqib olsak. Bizga hozir Shohsanam singlimiz yoki opamiz yordam beradi. Sizlarga hozir do'kondan qanaqa skidkalar bo'lyapti, hammasini batafsil endi obunachilarimiz bilan so'rashib olib, o'zi tushuntirib berasiz. Assalomu alaykum, aziz paxtachiliklar. Mana bugun Ziyoviddinda ochilgan Beko savdo markazini sizlarga qisqacha aksiyasi haqida ma'lumot bermoqchiman. Meni ismim Shohsanam, mana shu savdo markaz xodimasiman. Sizlarga yaqindan yordam beraman. Keling, bo'lmasam bir boshdan boshlayveraylik. Qanaqa mahsulotlarimiz bor, hamda men videoga boshidan va'da berib qo'ydim. Aynan Humoyunus kanalidan chiqquvchilarga 10% dan 20%gacha mahsulotlarni xohlagan mahsulotiga skidka qilib, O'zbekiston bo'yicha dastavkasini bepul qilib beradigan. Albatta, bizada dastavka xizmatlari bor. Men to'g'ri aytibsiz. Bu borada bizada mana shu maishiy texnikalarni barcha turlaridan mavjud. Gaz plitalari, xolodilniklar, uy jihozlari, ro'zg'or buyumlari uchun ishlatiladigan, ovqat isitadigan nimalarimiz, pulsozlarimiz ham mavjud. Hamma mana shu do'kondagi barcha tovarlarga 10% dan 20%gacha skidkani e'lon qilganmiz. Mana shunday qulay narxda kelib xarid qilishingizni so'rab qolamiz va kafolatlangan bonus sovg'alarimizga ham ega bo'lasiz. Mana shuni ham aytib o'tmoqchiman. Endi Shohsanam, qarangda, hozir umuman Navoiy territoriyasida ham ko'p chiqdim.
maqtash territoriyada ham ko'rib chiqdim. Hozir ma'qul kelgan joylardan, arzon-arzon magazinlardan videoni qilyapman-da obunachilarimizga. Keling, o'sha mahsulotlar bilan bo'lishaylik. Qanchadan qancha bo'ladi? Bo'lib to'lashga eng muhimi aytib o'tdim, umuman bosh to'lovsiz, qanday kafillarsiz. Albatta. Xuddi shunday, bizda oldindan tovarni olish imkoniyati mavjud. Bizda to'lovlarimiz to'lov naqd pul usulida yoki pul ko'chirish yo'li bilan hamda muddatli to'lov bilan amalga oshiriladi. Boshlang'ich to'lovlar siz oldin olib, keyin to'lash imkoniyati mavjud. Bizga faqatgina kerak bo'ladigani shaxsni tasdiqlovchi hujjat hamda plastik karta orqali olishingiz mumkin. Narxlari hamyonbop va sifatiga kafolatlangan. Uzoq yillar muddatda xizmatingizda bo'ladi. Ba'zida hozir muzlatgichlar bor ekan, eng arzon joylardan hozir ko'rsatib o'tamiz. Qaranglar, dovuqzonni 2 kamerali ekan hamda narxi juda ham arzonroq dedi. 11 million 850 ming asl narxi aynan. Endi Humoyunuzdan chiqquchilarga kelishtirib, xudo xolasa zo'r qilib. Albatta, mana shu kanal qatnashchilari uchungina, mana shu paxtachi ziyodinliklar uchun shuni e'lon qilib aytmoqchimanki, buning oldingi to'lov narxi 1 million 465 ming tashkil etadi. Hozir aksiya doirasidagi narx esa 1 million 365 ming so'mligini aytib o'tmoqchiman. Bunaqa narx faqatgina bizda. Mana buni qulayliklarini ko'rishingiz mumkin. Havo aylantirish yo'li orqali mahsulotingizni o'z holicha saqlab beradi. Uzoq vaqt davomida xizmat qiladi. Kafolatlangan garantiya talonlariga ham ega. 12 oyga 1 million 365 ming. Albatta, shunday. Agarda bizni mana shu do'konimizga kelib, doimiy mijozga aylansangiz, bundan ham yaxshiroq va bundan ham ko'proq chegirma qilib berishimizni aytib o'tmoqchiman. Yaxshi. Keyin yana qanaqa qulayliklari bor bu muzlatgichlarning? Xo'p, qarang, bularni eng asosiy tarafi bizda xo'p, tabiiy sharoitda, misol uchun, elektr energiyasidan uzilgan taqdirda ham bu mahsulotingizni biroz muddatga bo'lsa ham ko'proq vaqtga ochilmayapti-ku. Tak, o'z holicha saqlab beradi. Yana buni ustuvorliklari, misol uchun, eng asosiysi juda ham ko'p, shunday. Ko'p mahsulotni o'z ichiga qamrab oladi. Sensor boshqarish tizimiga egaligi bilan boshqa muzlatgichlardan farq qilib turishini ham aytib o'tmoqchiman. Bundan tashqari, bizani do'konimizda muddatli to'lov asosida beriladigan kurlerlarimiz ham mavjud. Mana bu hozir ayni yoz mavsumida barchada ehtiyoj ortadigan suvni sovutish sistemasi ham mavjud bo'lgan. Mana shunday ajoyib kurlerlarimiz mavjud. Yoki bo'lmasa, mana bu sensor boshqarish tizimiga ega bo'lgan kurlerlar suvni o'z holicha saqlab beradi. Ya'ni haroratni doimiy xona haroratida moslashtirilgan holda o'zida jamlaydi. Mana bu ajoyib kurlerimizni oylik to'lovi 360 ming so'm ekan, aksiya doirasidagi narxi 250 ming so'mni tashkil etadi. Bizda bu mahsulotlarni yetkazib berish butun O'zbekiston bo'ylab tekin. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Endi qarang, mana shu joyda bitta savol bor-da. Salgina importniroq variantlarimiz ham bor ekan. Buning narxi qancha endi? Buning narxi 1 million 650 ming so'mni tashkil etadi. Oylik to'lovi hozirgi siz aytgan aksiya doirasida 1 million 500 ming so'mga tushirmoqchimiz. Endi himoyangizdan chiqib shunday, albatta. Obunachilar menimcha foydalanish kerak bunaqa. Keyin yana qiziqtirganda, mana bu uch oyoqlisini samokat skuter dedim, nimaydi? O'shani uch oyoqlisi bor. Aynan ayollarga bolalarni yetaklab maktabga, bu joyga olib borgani juda ham qulay ekan. Buni ham bosh to'lovlarsiz, hech qanday to'lovsiz, faqatgina muddatli to'lovga olsangiz ham bo'lar ekan. Men sizga yana shuni aytmoqchiman, Humoyin. Mana bu bizda ajoyib muddatli to'lov asosida beriladigan kolonkalarimiz ham mavjud. Bularni asl narxi 2 950 ming so'm tashkil etar ekan, bizda muddatli to'lov uchun eng qisqa variant qilib 3 oyligini oladigan bo'lsak 1 million 131 ming ekan. Mana shuni 1 million so'mga tushirib, aksiya doirasida xarid qilishingiz mumkin. Oylik to'lovlar 1 million. Albatta, shunday. Bularning sifati kafolatlangan. 3 oyga, demak, kolonkamiz juda ham arzonga tushadi. Albatta. Har xil turidan bor. Shunday. Bundan tashqari, xolodilniklarimiz, sovutgichlarimiz ham mavjud. Bularning eng asosiy tarafi mahsulotimizni yaxshi saqlab beradi va bundan tashqari kameralarning ko'pligida vitrina xolodilniklarimiz hisoblanadi. Oylik to'lovi qanchadan chiqadi? Oylik to'lovi 680 ming so'm tashkil etar ekan 24 oyga. 24 oyga. Shunday. Qolaversa, mana bunaqa kolonkalarni juda ham qulay.
yosh bolalarga maktabga olib bersa bo'ladi ekan. Zo'r zo'r variantlar bor ekan, qaraysizlar. Buni ham menimcha uydagi maishiy umuman ko'cha kuyga toqqa chiqqanda ham juda ham foydalansa bo'ladi. Qanchalar atrofida endi bu narxlar? Albatta, tak buni narxiga keladigan bo'lsak, 1,850,000 so'm tashkil etar ekan asl narxi. Aksiya doirasidagi narxiga keladigan bo'lsa, 710,000 so'm ekan. Biz mana shuni 650,000 so'm qilib bera olamiz bemalol. 3 oyga 650,000 so'm. Shunday. Buni 12 oyga olsangizlar ham, 6 oyga olsangizlar ham bo'lar ekan. O'sha yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. Yaxshi, har xil turidan bor. Shunaqa. Qarang, oldinda yozmoqchiman. Kunlari se boshlayapti o'zi. Hozirdan nomlashni boshladi. Shunday. Azob narsalar bitta narsani aytishimdan chiqdi. Hozirgi narx-navolar 2024-yilda olingan video. Buni qachon ko'rasizlar? Bir oydan keyin ko'rasizmi? Ikki oydan keyin ko'rasizmi? Narx-navolarda sargina farqi bo'lishi mumkin. Oldindan aytib qo'yay. Lekin hozir 10% va 20% skidkalarni albatta qilib berishadi. Bu o'ziga kafolati bor mana. Shunday. Endi yoz mavsumiga konditsioner ko'pchilik qidiramiz. Mana shunday ekan, bir yaxshi bir konditsionerni arzonroq bir sifatisini tavsiya qilsangiz, narx-navosi bilan. Xo'p, bizda turli xildagi konditsionerlarimiz mavjud. Talab sifatlariga qarab, buni kattaroq yoki kichikroq variantlarini ko'rishimiz mumkin. Bu nechilik hozir? Tak, buni 8ligi ekan. Tak, narxlariga keladigan bo'lsak, mana bu, misol uchun konditsionerimiz narxini oladigan bo'lsak, asl narxi 6,750,000 so'm tashkil etadi. Bizning aksiya doirasida 3 oylik muddat to'lovga 2,550,000 so'm tashkil etar ekan. Mana shuni 2,300,000 so'm qilib bera olamiz. Bu Volmer firmaning ekan. Shunday. Bu premierlarichi? Premierlari katta kichikligiga qarab, xonani nima o'lchamiga qarab sotish tizimi mavjud. Uzoq yillar xizmatingizda bo'ladi. 6,250,000 so'm tashkil etar ekan. Oylik to'lovi biz mana shuni 3 oylik muddatli to'lovga yoki 1 yil davomida xarid qilishingiz mumkin. Aytib o'tganimizdek, yetkazib berish xizmati bepul. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Xo'p. 6,250,000 so'm. Shunday. Yetkazib narxi bor. Shunday. Volver yana qayer firmalari bor ekan. Albatta, mana bularni narxi bularga nisbatan ancha farq qiladi. 6,250,000 so'm tashkil etar ekan, mana shuni Zahoz aksiya doirasidagi narxini 2,396,000 so'm ekan. Bemalol biz mana shuni 2,200,000 so'm qilib bera olamiz. 3 oylik muddatli to'lov asosida beriladigan narxida. 782,000 skidkasiz narxi 1 yilga. Skidka doirasida 700,000 so'mni tashkil etadi. 82,000 даже вообще, lekin bomba. Yaxshi. Demak, har xil oshxona jihozlari ham bor ekan. Shunday, bundan tashqari bizda yumshoq mebellar to'plami va o'zingiz uchun kerak bo'ladigan, uy ro'zg'or uchun foydalanadigan mebellarimiz ham mavjud. Buni narxi qancha hozir? O'zbekimning ajoyib xizmatlaridan biri bu to'y va marosimlar uchun mana shunaqa yumshoq mebellar to'plamini ham xarid qilishadi. Mana shu to'plam doirasida aytadigan bo'lsam, 7,5 million so'mni ichiga 3ta komplektimizni o'z ichiga oladi. Bulardan bittasi mana bu yumshoq mebelimiz bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi primomiz. Anchayin qulay, narxda va uchinchisi o'z nima kiyimlaringiz uchun javon. Javonni ham mana shu doiraga qo'shib bera olamiz. Bundan tashqari, mana bu komplektimiz ham 7,5 million so'm. Sifati yaxshi MDF materialdan tayyorlangan, qulay va hamyonbop narx evaziga xarid qilishingiz mumkin. Bu yaxshi. Mana bu ajoyib kirmachinkalarimizni ham aksiya doirasida Humoyin kanalingiz qatnashchilariga bemalol aksiyada qilib bera olamiz. 10% 20% skidka doirasida misol uchun mana bu premier kirmachinkamiz 7 kilolik hisoblanadi. Buni asl narxi 1,850,000 so'm ekan. Bizda aksiya doirasida 230,000 so'mdan 1 yilga muddatli to'lovga bera olamiz. Misol uchun mana bu turdagi kirmachinka avangardlarimiz kilosi 10 kiloni tashkil etadi. 2,650,000 so'm ekan. Biz buni skidka doirasidagi narxini oylik to'lovga 1 million so'mdan qilib beramiz. Ajoyib narx evaziga mana shunday kirmachinkalarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Kelib o'zingiz uchun xarid qilishingiz ham mumkin. Faqat hozir aytilayotgan narxlar menimcha faqat 3 oygina, 3 oyligini aytib ketyapti. Albatta, shunday. Qisqa muddatli 3 oy, 6 oy, 9 oy va 1 yilgacha bo'lgan muddatli to'lovni o'z ichiga oladi. Xo'p. Bundan tashqari yana kilosiga qarab narxlari Humoyin o'zgarib boradi. Misol uchun mana bu 9 kilolik kirmachinkamiz 2,650,000 so'm ekan. Buni ham asl narxi, buni 1 yillik muddatli to'lovga 332,000 so'm tashkil etar ekan. Biz aksiya doirasida 300,000 so'm qilib bera olamiz. Bemalol
kelib mana shu narxda xarid qilishingiz mumkin. Aytilgan narx o'zgarmagan holda qoladi. 100 ming so'mdan 1 yilga. Shunday. Yaxshi, muddatli to'lov shartlari menimcha hammaga ma'lum bo'ldi. Narxlar anchagina arzonroq. Aytib o'tilganidek, xudo xolasa sketka bilan aytilayotgan narxlarni hozir ko'rib turibsiz. Yana ham bundan tashqari Humoyun, men sizga yana shuni qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Misol uchun, kichkinaroq oilalarimiz uchun kichkinaroq turdagi xolodilniklarimiz ham mavjud. Bular ham hammasi aksiyada. Mana shu magazindagi, do'konimizdagi barcha maishiy texnikalar hammasi aksiya doirasida. Misol uchun, mana bu 3,850,000 so'm tashkil etar ekan asl narxi. Biz buni 12 oyga 482,000 so'm, 400,000 so'm bemalol qilib bera olamiz. Mana shunday premier turdagi, premier brendiga mos bo'lgan sovutgichimiz, xolodilnigimiz 3,750,000 so'm ekan. 12 oyga buni 469,000 so'm tashkil etar ekan. Biz buni albatta 400,000 so'm qilib beramiz. Faqat va faqat mana shu Beko savdo do'konida bo'layotganini eslatib o'tmoqdaman. Bundan tashqari mana bu turdagi rangi va o'zini hajmi bilan farq qiladigan 3 yil sifat bilan garantiya, ya'ni talonga ega bo'lgan muzlatgichimiz 4,300,000 so'm ekan. Biz mana shuni 12 oyga 538,000 so'mdan albatta 500,000 so'm qilib beramiz. Ketgan narxida. Obunachilar foydalanamiz. Menimcha narxlar aytilgandek arzon. Muddatli to'lovda ham qolaversa shartlari unchalik murakkab emas. Faqatgina pasport va plastik karta orqali kelib olib ketsangiz bo'lar ekan. Yo'qim boshlang'ich to'lov yo'q ekan. Menga shu tomoni yoqdi maniki. O'zingizning kichkinagina do'koningiz uchun ham mana bunaqa turdagi vitrina xolodilniklarimiz ham mavjud. Bularni ham hammasi aksiya doirasida. Misol uchun mana bu Ferri turdagisini olib qaradigan bo'lsak, 9,400,000 so'm asl narxi ekan. Muddatli to'lovga 1 yil asosida berilsa 1,175,000 tashkil etar ekan. Biz buni 1,000,000 so'm qilib beramiz. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Istak doirasida va nima o'zingizni didingizga mos keladigan barcha turdagi maishiy texnikalarni mana shu do'kondan topishingiz mumkin. Xo'p, endi gaz plitalarga ham o'tadik, chunki oilada bekalarimiz gaz plita qidiradi, yangi oilalar bo'ladi. Ya'ni ko'chib chiqqan o'shalarga ham arzonroq ham sifatli bir gaz plita taklif qilsangiz, qanchaga bo'lgan to'g'ri keladi? Mana bu qarang, ideal turidagi, ya'ni rusumiga, brendiga mos bo'lgan gaz plitalarimiz ham mavjud. Bularni asl narxi 3,650,000 so'm tashkil etar ekan. Bunda qarang, Humoyun, ustuvor tomonlaridan bittasi, misol uchun, 3ta kamerasi gaz bilan bo'lsa, bittasi elektr yordamida ham, ya'ni gaz tarmog'idan uzilgan paytda ham foydalanishingiz mumkin. Bundan tashqari, buni qarang, ustuvor taraflaridan bittasi ichki qismlariga ham e'tibor bersangiz zo'r emas. Metal qismlari zanglamaydigan materialdan tayyorlangan bo'lib, uzoq yillar davomida xizmatingizda bo'ladi. Bio keramikami, nima deydi? Albatta, shunday. Sog'lik uchun 100% ziyoni yo'q bo'lgan materialdan tayyorlangan. Xo'p, bundan tashqari, bu gaz plitalarida nimasi yo'q? O'zida zanglagan narsa. Yo'q, bor. Siz aytgan narsamiz ham bor. Mana, ya'ni unda biz gugurtdan foydalanishimizga hojat yo'q. Buni elektr tarmog'iga ulagan holda bemalol yoqib foydalanishimiz mumkin. Bular ham muddatli to'lov asosida aksiya doirasiga tushgan. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Mana shu turdagi gaz plitalarimizdan ham sizning talab va istaklaringizga mavjud. Avangardda ham mana turdagisidan ham mavjud. Mana 1,450,000 ekan. Xuddi shunday. Qarang, endi buni misol uchun hammamiz 6 oyga qaratgan bo'lsak 748,000 tashkil etar ekan. Aksiya doirasida mana shuni bemalol 700,000 so'm qilib bera olamiz. 6 oyga. Shunday. 432,000 so'mdan ekan 1 yilga bu Avangard firma. Xo'p, ketgan narxlarda hammasini tanishdik obunachilar, menimcha ham endi avtomatlarga o'tadigan davrimiz keldi, ya'ni kir mashina sohasida. Polavtomat kir mashinalarini ko'rsatdik. Aynan avtomatlari hozir degan bekalarimiz erinib qolgan. O'sha erinmagan bekalarimizga avtomat olib bersangizlar, xudo xolasa hammasi bo'lib ketadi. Orqasini o'tib olay. Keyin qaysi yaxshi firma bu kir mashinalardan hozir? Qarang, bularni hammasi, misol uchun, kilosiga, firmasiga, brendiga qarab narxlari turlicha belgilangan. Misol uchun, bizda Volmerdan, LGdan va Avangard kabi turli xildagi brend asosidagi avtomat kir mashinkalarimiz ham mavjud. Tak, xo'p, mana misol uchun, biz birontasini olib qaraydigan bo'lsak, namuna ayting. 8 kilolik. 10 yil garantiya deb aytilgan. Volmer, shunday, 8 kilolik.
Buni asl narxi 6 million 850 ming so'm tashkil etar ekan, biz buni aksiya doirasida 6 million 500 ming so'm qilib beramiz. Bundan tashqari o'zingiz uchun kerak bo'ladigan kichikroq turdagi kompyuterlardan, ya'ni mini noutbuklardan ham topishingiz mumkin. Ish joyingizda va uyda foydalanishga bemalol qulay ko'rinishdagi versiyalardan ishlab chiqarilgan. Misol uchun mana Acer firmasiniki bor ekan, qarang, Humoy, buni narxi 5 million 350 ming so'm tashkil etar ekan. Aksiya doirasida biz 5 million 200 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, Intel Core i3 firma Acer'dan bemalol montajga, menimcha Premiere Pro boshqa After Effects dasturlari bilmadim, lekin menimcha bemalol ko'taradi. Montajga olsangizlar ham kamchiligini bo'ladi, qiynalib ishlasam lekin ishlaydi. Albatta, agar sizlarni dizayningizga mos, misol uchun xaridorlarimiz yana boshqa turdagilardan xohlasa, ya'ni bizga mahsulotni kerakli bo'ladigan turdan aytsa, biz shundan zakaz qilib, ya'ni mahsulotni buyurtma asosida olib kelib beramiz va aytib o'tganda yetkazib bera olamiz. Mana bu Volmer, ya'ni LG brendiga mos bo'lgan avtomat kir mashinkamizni ham ko'rsatishimiz mumkin. Buning barcha boshqaruv tizimi sensor boshqaruvdan iborat ekanligini aytib, 10 kg ekan bu. Shunday, LG firmaniki, shunaqa. Buni tak narxiga keladigan bo'lsak, 7 550 ming so'm ekan. Muddatli to'lovga 1 yil asosida 944 ming bo'lsa, buni 900 ming so'm qilib berishimizni aytib o'tmoqchiman. Buni barcha tizimlarni bemalol ko'rishingiz mumkin. Sensor boshqaruv tizimiga ega, ichlari esa metal zanglamaydigan qismdan tashkil topgan. Xo'p, telefon narxlarida ham sekingina bir suhbatlashib o'tsak, bilan hozir hammaga telefon kerak, o'shaning uchun narxlarda bir ozroq tanishaylik. Xo'p, yangi chiqqan brendlardan keyin muddat to'lovim hammasi telefonlagan bo'ladi. Shunday mavjud. Misol uchun Humoy, mana oddiygina biz Redmi Note 13 Pro telefonimizni ko'radigan bo'lsak, asl narxi 4 million 350 ming so'm tashkil etar ekan. Biz buni aksiyada bemalol 4 million 100 ming so'mga qilib bera olamiz. Megapiksel yuqori, kameralar ham juda ham ajoyibligini eslatib o'tmoqchiman. Misol uchun mana bu Samsung brendiga mos bo'lgan A15 telefonimizni ham ko'rishimiz mumkin. Buni asl narxi 2 850 ming so'm ekan. Biz buni 2 700 000 so'm qilib bera olamiz. Faqatgina mana shu kanal a'zolari uchun. Bundan tashqari, misol uchun yana boshqa turdagilarni ham ko'rishimiz mumkin. Mana Samsungda A35 5G ekan, ishlash tezligi, internet tezligi yuqori bo'lgan, 5250 ming so'm ekan, 5 million so'm qilib berishimizni eslatib o'tmoqdaman. Ha, 25 ta narxi 4 million 250 ming asl narxi. Humoyingizga qancha bir kelishtirib so'rab berasiz? 4 million so'm, albatta. Bu faqat siz uchun, sizning kanalingiz a'zolari uchun 4 million so'm narxda qilib beramiz. Misol uchun yana aynan Samsung va Redmi'dan boshqa Poco brendiga ham mavjud M Pro 6 ni ham ko'rishimiz mumkin. Bu narx 4250 ekan, 4 million so'm bo'ladi. Bu telefonni ham eslatib o'taman, 4 million so'm. Poco S65 2 million 550. Menimcha Poco'larim hozir zo'r chiqyapti, yaxshi firmaniki. Albatta. Bizada bularda muddatli to'lov asosida beriladigan telefonlarimiz ham garantiyasi mavjud. 1 yillik servis garantiya xizmati mavjudligini ham aytmoqdaman. Shunday. Endi qarangda, misol O'zbekistonning 12 viloyati bo'ylab sizga telefon qilishsa, Humoyimizdan chiqdik, mana shu telefonlarni, любой maisha texnikani aytdik, 10%dan 20%gacha skidka beramiz deb. Hozir skidka narxida ham videoda ketdi. Именно mana shu narxda O'zbekistonning 12 viloyati bo'ylab telefon qiladigan bo'lsangizlar, skidkaga xudo xohlasa o'sha narxida sizga ham 100%dan 100%gacha dastavkani xudo xohlasa bepul qiladi. Xuddi shunday. Humoyin aytgandek, butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatimiz tekin hamda mavjudligini eslatib o'tmoqdaman. Mana shu aytilgan narxlar o'z kuchida qoladi. Faqatgina mana shu kanal a'zolari uchun.